Rishton kulolchilik mahsulotlari bilan jahonga tanilgan hudud. Usta hunarmandlar tomonidan san'at asari darajasida tayyorlangan serjilo chinni buyumlar, sopol idishlar har qanday insonni o'ziga rom etishi tabiiy. Bizning kulolchilik mahsulotlarimizga havasi ortgan yevropalik Emma Flora hozir rishtonlik usta kulollardan noyob hunar sirlarini o'rganmoqda. Et qu'on peut, ça permet de créer plein de choses avec ses mains, etc. Mening ismim Emma. Fransiyadan O'zbekistonga kelganimga yaqinda bir oy bo'ladi. O'zbekiston, xususan rishton haqida tasavvurlarim juda ham ajoyib. Men avval Hindistonda ham bo'lganman. O'zbekistonliklar ham xuddi ular singari samimiy va mehmondo'stligiga amin bo'ldim. Bu yerda menga Baxtiyor Nazirov oilasi amaliy san'at yo'nalishida ta'sir berishmoqda. Fransiya elchixonasi va O'zbekiston elchixonasi mana o'zimizni qolaversa Respublika hunarmand uyushmasining tashabbusi bilan tashkil bo'ldi. Kelajakda mana shu endi bizning O'zbekiston talabalari ham borib, u tomonda o'rganishi mumkin. Amaliy san'atga yoshlikdan qiziqqan Emma mart oyi boshidan beri rishtonlik Baxtiyor Nazirovdan kulolchilik sir-asrorlarini o'rganmoqda. Ustaning farzandi Diyorbek esa keramika yo'nalishida unga tahsil bermoqda. Bizning an'analarimizni ham o'rganishyapti. Bizni mana shu loy bilan ishlov de o'rganishyapti, mana keyin naqsh san'atini o'rganishyapti mana shu yerda. Qizimizni iqtidori kuchli. Yaxshi, mana hozir mana shu yerda mana bizda nafaqat men, bu yerda 20 ta usta kulollar bor. Bu bizning shaharchada, mana shu kulolchi shaharchamizda. Bular mendan tashqari boshqa kulollarni ham kirib, ishlarini sir-asrorini tanishib chiqishyapti. Fransiyalik yosh hunarmand aslida Yevropada amaliy san'at yo'nalishida tahsil oladi. U amaliyot o'tash mumkin bo'lgan davlatlar orasida O'zbekistonni tanlagan. Boisi rishtonda saqlanib qolgan kulolchilik maktabi uning bu qarorga kelishiga sabab bo'lgan. Rishtonga kelishimning sababi bu yerda kulolchilikning tarixiy markazi bor. Bundan tashqari rishtonliklar orasida ustoz-shogird an'anasi juda ham yaxshi saqlanib qolgan. Amaliy san'atni o'rganish niyatida bo'lganlarga soha o'zgacha yo'nalishlarda o'rgatilishi meni o'ziga tortdi. Emma rishtondagi amaliyot jarayoni yakunlanib bormoqda. Tez kunlarda u jarayonni davom ettirish maqsadida Buxoroga yo'l oladi. Fransuz qizi mehmondo'st rishtonlik hunarmand oiladan mamnun. Nazirovlar oilasida baxtli kunlarim ko'p bo'ldi. Buning uchun ularga katta rahmat. Ular juda mehribon va samimiy insonlar ekan. O'zbek oilalari haqida tasavvurim yanada boyidi. Menga eng yoqqan jihati bu yerda bir necha avlod vakillari, bobo, buvi, farzand hamda nabiralarning bir bo'lib, bir uyda yashashlari bo'ldi.